Alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy qadrli obunachilari. Akalar, mana xudo xolasa afg'on sog'liqlar keldi. Zorlaridan. Ana akalar, zorlardan olaman deydigan akalarimiz uchun akalar o'ta katta variantlaridan, elitalardan keldi. Hozir yetib kelib turibdi. Birinchi qo'l yangi partiya tozasini olaman deydigan akalarimiz uchun akalar afg'on sog'liqlarida elitalaridan, tozalaridan. Birdan laykni bosib qo'yib, kanalga obuna bo'lib qo'ying akalar. Tozasini, originalini, elitani boqaman deydigan akalarimiz uchun xudo xolasa toza mana Afg'onistondan afg'on sog'liqlar keldi akalar. Mashalloh. Qo'ylar qaranglar akalar, tozalari. Havas qilgan odam layk bosib qo'ysin akalar. Oh, mashalloh. Qo'yni qaranglar, tozasi. Tozasi, on qaranglar qo'ylar akalar. Mashalloh, mon qarang aka. O'ta uzun uzun variantlaridan, elitalaridan, originallarini birga birini olaman deydigan akalarimiz uchun akalar mana xudo xohlasa on qarang. Tozasini, udorini olaman deydigan akalarimiz uchun akalar. Xudo xohlasa bittadan laykni bosib qo'yib, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ying aka. Tozasini, originalini, elitasini boqaman deydigan akalarimiz uchun mashalloh akalar avvallarni qaranglar. Xudo xohlasa zo'rlardan kelibdi Tursun Po'lat. O'ta удар laridan. O'ta удар larda va mashalloh. Qo'ying bo'lsa aka shunday bo'lsin. Bo'lmasa bo'lmasin dedi. Mashalloh. Qo'ydi qarang, hoji aka. Mana tavsiya qiladigani kelib qoldi. O'ta удар. Yuzni qarang. Tozasi, voy mashalloh akalar, sigirdan katta variantlari. Xudo xolasa tozasidan hozir keldi. Mana akalar, ishqiboz bo'lsa aloqaga chiqing. Narxi xudo xolasa telefon qilasa narxini arzon qilib beramiz. Shoshiling aloqaga chiqing akalar. Tozasini birga birini olaman deydigan akalarimiz uchun. Mashalloh, avvallar qaranglar akalar. Tozasi lekin akalar elitasi kelib qolibdi. Mashalloh. Uni ana shu qo'ylarga layk bosib qo'ying hoji aka, mana tozasi. Tozasini, originalini olaman deydigan akalarimiz uchun akalar. Qo'ying bo'lsa aka shunday bo'lsin, bo'lmasa bo'lmasin dedi. Mana akalar, originalini olaman deydigan akalarimiz uchun tavsiya qilamiz lekin. Shoshiling mana tozasi. Mana hurmatli obunachilar, keyingi boshlari xudo xolasa. Zo'rlari, elitalari kelib qolibdi lekin haqiqatdan. Tozasi ekan, mashalloh. Mana originallari akalar, originallarini birga birini olaman deydigan akalarimiz uchun akalar tozasi keldi lekin mashalloh. Tozasi lekin akalar, qaranglar. Sifati lekin tozalari haqiqiy elitasi. Bir dona kashtan variantlaridan ham bor ekan. Qo'ydi qaranglar. Mashalloh. Toza elitalar akalar. Sifat qaranglar, tozasini birga birini olaman deydigan akalarimiz uchun. Soni ko'p akalar, mana cheksiz variantida. O qaranglar. Tozalarini olaman deydigan akalarimiz akalar.